umumiy holatda elektronlar va kavaklarning energiya bo'yicha taqsimotini o'tkazuvchanlik zonasidagi elektronlar va valent zonasidagi kavaklarning o'sha Fermi sathini to'ldirish yoki bo'lmasa bo'sh holatda bo'lishi bilan tushuntiramiz. Buni tushuntiruvchi funksiya Fermi Dirac taqsimot funksiyasi deyiladi. Fermi Dirac taqsimot funksiyasida asosiy parametr bu Fermi sathi hisoblanadi. Berilgan temperaturada harakatchan va qo'zg'alma zaryad tashuvchilar konsentratsiyasi Fermi sathi holati bilan aniqlanadi. Bu sath bir elektronga mos keluvchi jismning o'rtacha issiqlik energiyasiga mos keladi. Absolyut nol temperaturadan farqli temperaturada bu sathning to'lish ehtimoli 0,5 ga teng. Fermi Dirac taqsimot funksiyasi nimani tushuntiradi? Shundan kelib chiqib aytishimiz mumkin, Fermi Dirac taqsimot funksiyasi berilgan temperaturada aynan berilgan energiyaga ega bo'lgan elektronlar bilan Fermi sathining to'lish ehtimolligini tushuntirib beradi. Mana elektronlar uchun to'lish ehtimolligi berilgan va kavaklar uchun to'lish ehtimolligi formulalari berilgan. Demak, shu ma'lum bir temperaturada shunday energiyaga bo'lgan elektronlar bilan Fermi sathining to'lish ehtimolligi 10%, 20%, 100% hokazo. Endi bu formulalarning boshqacha ko'rinishi ayrim adabiyotlarda uchraydi. Demak, formulaga g eksponentining oldiga g koeffitsient keladi. Bu aynish koeffitsienti deyiladi. Va aynish koeffitsienti bu shart qo'shilishi bu aynish koeffitsienti demak, donor energetik sathlar uchun 1:2 ga, akseptor energetik sathlar uchun esa 2 ga teng bo'ladi. Va ionlanish va atomni neytrallash uchun kerak bo'lgan elektronlar spinlarining nisbatini ko'rsatadi. Bu g koeffitsientimiz. Demak, bu yerda ko'rdik, past temperaturalarda yoki xususiy yoki kam aralashmali yarim o'tkazgichlarda elektron yoki kavak gazlari aynimagan gazlar holatiga o'tadi. Va bu yerda o'z-o'zidan Fermi Dirac funksiyasi Maxwell-Boltzmann klassik statistikasiga bo'ysunadi. Quyidagi keltirilgan formulalarda demak elektronlar va kavaklarning konsentratsiyalari keltirilgan xususiy yarim o'tkazgichlarda. Demak, bu yerda MN va MP bu elektron va kavaklarning effektiv massalari, taxlangan soha kengligi va mana ko'rishimiz mumkin Fermi sathi. Konsentratsiya albatta Fermi sathi qiymatiga va effektiv massaga uzviy bog'liq hisoblanadi. Mana bu formulalarning boshqacharoq ko'rinishi, demak bu yerda valent va o'tkazuvchanlik sohasida elektronlar qaysi hisoblash formulalari keltirilgan kavaklar uchun va elektronlar uchun. Mana ko'rishimiz mumkin NS, NV bu yerda nima? Bu valent va o'tkazuvchanlik sohalaridagi energetik holatlar zichligi, ya'ni elektronlarning o'tkazuvchanlik sohaga o'tgan paytidagi joylashishi mumkin bo'lgan o'rinlar.